Diqqat! O'zgidromet O'zbekistonda hafta davomida qanday ob-havo kuzatilishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Joriy hafta davomida O'zbekistonda harorat yana asta-sekin ko'tarila boshlaydi. Bu haqda Respublika gidrometeorologiya markazi xabar berdi. Joriy haftaning 2-yarmida kunduzi havo 37-40 daraja issiqgacha, janubda va cho'l hududlarida ba'zi joylarda 41-42 darajagacha isiydi. Bu iyun oyining o'rtasi uchun ekstremal qiymatlar emas, ammo bu davrning iqlimiy qiymatlaridan yuqoridir. Respublika hududi bo'yicha ushbu hafta davomida ob-havo asosan yog'ingarchiliksiz bo'lishi kutilmoqda. Faqat Farg'ona vodiysi viloyatlarida shuningdek, Tog'oldi va Tog'li hududlarda 12-13 iyun kunlari ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi va momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 13 iyun kunlari respublika bo'yicha ba'zi joylarda shamol tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zoni bilan kuzatilishi mumkin. Poytaxt Toshkentda ushbu haftada havo biroz bulutli bo'ladi, vaqti-vaqti bilan o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 3-8 metr sekund tezlikda esadi.